Maschilarga lifehack. Mana bu gaz-tros hammamizda uzilib ketadi. Kutilmagan holda uzilib ketadi. Uzoq yo'llarda bo'lishi mumkin. O'shanday vaqtda mana bu yerda ikkita 10 gaykasini yechib, gaz-trosni narigi tomondan chiqarib, bu tomondan chiqarib, mana bu yerda yuzida qobig'i bo'ladi. O'shani olib tashab, qo'lga mana bunaqa skorga yetadigan qilib o'rab olsa, faqat qo'lga latta qo'yish kerak, bo'lmasa qiyib tashlaydi qo'lda ko'kartirib. Ustaxonaga yoki zapchast magazinga yetib olgancha bemalol asqotadi. Mana biriga solasiz, bosib ketaverasiz, bosib. Ikkiga olasiz, bosib ketaverasiz. Uchga o'shanaqa tortsa tortiladi. Mana bu sidinani ham bemalol tashib qo'yaversa bo'laveradi. Mana shu videoni damaschi bolalarga jo'natib qo'yamiz.